بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين. أما بعد، hurmatli musulmon birodarlarim, Alloh taolo sizlardan rozi bo'lsin va Robbimizga hamd sanolar bo'lsin va sevimli payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga salovatlar bo'lsin. Sallallohu alayhi va sallam. Bugungi bizning mavzuimiz o'zini joniga qasd qilganlar nima bo'ladi va qayerga borishadi. Shu mavzuni qisqacha sizlarga bismillah tushuntirib beraman. Unda boshladik. Bismillah ala barakatillah. Bu dunyoda hozirgi kunlarda juda ham ko'p musulmonlar o'zlarini jonlarga qasd qilishadi va O'rta Osiyoda asosan o'zbeklarning ichida va tojiklarning ichida 90% ayollar o'zlarini joniga qasd qilishadi. Alloh taolaning bergan ne'matiga shukr qilmasdan, Alloh taolaga sabr qilmasdan, Allohdan sabr so'ramasdan arzimas narsalarga o'zlarini jonlarga qasd qilishadi. Buni arab tilida intihar deydi. O'zini jonga qasd qilishlik. Ana endi subhanalloh, hurmatli musulmon birodarlar, men sizlarga bitta hadisni o'qib sharhlab beraman. Juda ham ko'p hadislar kelgan. Mana shu yerga bitta hadis sig'di. Inshaalloh o'qib sharhlab beraman. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, qala rasululloh sallallohu alayhi va sallam, man qatala nafsahu bi shay'in fid dunya عُزِّبَ بِكِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. İmam Bukhari ve İmam Tirmizi rivayet qilganlar sahih hadis. Mana özünü öldürgenler qayerga boradı? Cehennemge borishadi. Aytmaylar bu cazire admini Baxtiyor Mukarramxon oğlu odamlarni cehennemge tıktı deb. Yok, bunu Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem 1400 yıl olan aytib ketgan hadisleri. Man qatala nafsahu bi shay'in fi dunya. Agar kim o'zini biron narsa bilan o'ldirsa shu dunyoda, shay'in nimaga, bularga nima kiradi? Uksiz ichsa, o'ziga benzin sochsa, o'l quyib yondirib olsa, o'zini ossa, moshin tagiga tashlasa, o'zini tomdan tashlasa, dori ichsa, mana bular uzziba biki yawmal qiyama. Qiyomat kuni bular jahannamda azoblanadi. Hamma biladi, jannatda va jahannamda o'lim yo'q. O'zini o'ldirgan inson uksiz ichib o'ldirdimi jahannamda? Uksiz ichaveradi, o'lim yo'q. Uksiz ichib Alloh taoloning amri bilan uksiz ichaveradi. O'ziga benzin quydimi? Benzin. O'zini o'ldirdimi? Shu azobda qayni qiynalib o'ldimi? U dunyoda ham jahannamda benzin qo'yaveradi, o'ziga yonaveradi, yonadi, o'chadi, yonadi, o'chadi, o'zini osganlar ham ana shunday. Hurmatli musulmonlar, Alloh taolo bizni va sizlarni ahli jannatdan qilsin, ahli jahannamdan uzoq qilsin. Yaqinda Tojikistonda bo'lgan voqea, bitta ayol tanish, vallohi agar men bilganimda arzimas pul $300 deb o'zini osdi. Bankdagilar keldi, agar $300 bermasang biz seni qizingni nomusiga tegamiz dedi. U ayol qo'rqqanidan, u ayol yosh bo'lgan, o'zini osdi. Nima bo'ldi? Ko'rdilaringmi? Bittasi o'zini ossa arzimagan pul uchun, bir xillar agar yosh ko'rgan yigitiga tegmasa o'zi uksiz ichadi, yo o'zini osadi, yo bir xil sharmanda bo'ladi. Bir kimlarni nomusiga tekimsa o'zlarini o'ldirishadi. Astag'firullah azim. Bu hadis aqli bor insonlarga kelgan. Ha, vasvasaga tushibdi. Ha, u jinni. Agar jinni o'zini o'ldirdimi, o'zini bronjaga tashadimi, u jinni unga savol javob yo'q. Lekin tuppa tuzuk odamlar o'zini o'ldirishyapti. Hozirgi ijtimoiy tarmoqda ko'rgan Namangandagi ayol, u tentak emas edi. Soppa sog' ayol edi. Undaqalarni qo'rqmasdan gapirish kerak. Bu ayol qayta ketdi, jahannamga ketdi. Chunki payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam aytib ketganlar. Va yana bir narsani aytib qo'yay sizlarga. O'zbek kinolarida bironta yigit, bironta qizni nomusiga tegsa, qiz dori ichadi, yo uksiz ichadi, yo qo'lini lezlolam kesadi. Aynidaqa o'ldirishlarni ko'rsatadi. Ertaga yana bironta qizni nomusiga tegsa, o'zini shunday o'ldiradi.
kinolardan o'rganadi. To'g'rimi? Yana biron kim o'zini osishlar qayerdan o'rganadi? Bas, o'rgataylik. Allohni va Rasulni o'rgataylik. Subhanalloh. Yana aytmaylar, baxtiyor hammani jahannamga tiqdi deb. Yo'q. Biz sizlarga aytib o'tamiz. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam davrida bu yana hadis sahih bitta sahobani mayitini olib keladi. U sahoba o'zini qilich bilan o'ldirgan bo'ladi. Rasulullohimiz sallallohu alayhi va sallam o'qimaydilar janozasini. Nimaga? Chunki o'zini joniga qasd qilgan bo'ladi. Va ko'p olimlar aytadiki, qaysi musulmon kishi o'zini joniga qasd qilib o'ldirgan bo'lsa, uni janozasi o'qilmasin dedi. Va olimlar, imomlar o'qimasin dedi. Oddiy xalq o'qisin dedi. Subhanalloh. A'uzu billah. O'shaning uchun hurmatli musulmonlar, sizlarga qisqacha tushuntirib berdim. Alloh taolo sizlardan rozi bo'lsin. Inshaalloh yana ham davomli bo'ladi. Alloh taolo Rossiyadagi yurgan musofir yurtda yurgan musulmon birodarlarimizni Alloh taoloni o'zi asrasin va Alloh taolo sizni va ota-onangizni baytiga chaqirsin. Amin ya robbil alamin. Hurmat bilan Baxtiyor xos musulmonlar uchun assalomu alaykum va rahmatulloh. Fi amanillah. Thank you.